O'zbekistonliklar 2019 yil yanvardan boshlab shaxsini tasdiqlovchi bir emas, 4 hujjat ko'tarib yurishi mumkin. 2 biometrik pasport, 1 ID karta hamda haydovchilik guvohnomasi. O'zbekiston hukumati hali to'liq almashtirilib bo'lmagan biometrik pasportlar bilan birga xorijga chiqish pasporti hamda ID kartalarini joriy qilishi mumkin. Bu haqda jamoatchilik muhokamasi uchun e'lon qilingan O'zbekiston Respublikasi pasport tizimini yanada takomillashtirish chora tadbirlari to'g'risidagi qaror loyihasida aytiladi. Yangi xorij pasporti joriy qilish g'oyasi O'zbekistonda AVIR stikerlarini bekor qilish talablari ortidan paydo bo'lgandi. Pasportga yopishtiriladigan chiqish stikeri yo'q bo'lishi haqidagi xabarlarni odamlar xursandchilik bilan kutib olgandi. Biroq uning o'rniga fuqarolar uchun 2 pasport va yana ID karta joriy qilinishi tushunmovchilik bilan qarshilangan. Rasmiylar yaqinda joriy qilingan va to'liq almashtirib bo'linmagan biometrik pasportlar nima uchun xorij pasporti o'rnini bosolmasligiga jo'yali javob berishgani yo'q. Amaldagi biometrik pasport xorijga chiqish uchun barcha talablarga javob beradi. Dunyoning ko'plab davlatlarida shaxsni tasdiqlash uchun xorij pasporti va ID kartalar qo'llaniladi. Ayrim holatlarda ularning o'rnini haydovchilik guvohnomasi ham bosishi mumkin. Ba'zi davlatlarda ID kartalarning o'rniga ichki pasport qo'llaniladi. Masalan, Rossiyada ID kartalar yo'q. Uning o'rniga davlat tashqi va ichki pasportlarni joriy qilgan. O'zbekistonga qo'shni Qozog'iston va Qirg'iziston davlatlarida ichki pasportning o'rniga ID kartalar joriy qilingan. O'zbekiston hukumati dunyo tajribasida keng yoyilmagan shaxsni tasdiqlovchi 3 hujjatni nima maqsadda qabul qilayotgani ma'lum emas. Ijtimoiy tarmoqlarda fikr qoldirayotganlar bir-birini takrorlovchi 3 hujjatni joriy qilishdan maqsad pul ekanligini aytishgan. O'zbekistondan jurnalist va inson huquqlari himoyachisi Malohat Eshonqulova buning 2 sababi borligini aytadi. Eng birinchi asosiy sababi buni tagida korrupsiya yotadi. Keyingi paytda vaqtinchalik propiska atmin qilindi, bekor qilindi. Tushunyapsizmi? Ularning noni yarimta bo'lib qoldi. Endi ichki ishlar organlari qo'shimcha daromad manbayini yaratish kerak edi. Mening nazarimda mana shu qog'ozbozlik bitta fuqaroga 3tadan pasport, 3tadan qog'oz hujjat qilish to'g'risidagi bemaza qonunlar menimcha ularning noqonuniy daromad manbai. Yana bir sababni aytyapsiz. Ikkinchi sababi nima bo'lishi mumkin? Ikkinchi sababi shu yo'l orqali mana shu amaldorlar davlatning ma'lum doiralari, mas'ul mansabdor shaxslari o'zlari uchun xavfli deb bilgan fuqarolarni, u huquq himoyachisi bo'ladimi, u mustaqil jurnalist bo'ladimi, mana shu shaxslarni xorijga chiqishini taqiqlash uchun oyoq qo'liga kishan, jilov solish maqsadida o'ylab topilgan ish deb o'ylayman. Masalan, shaxsan menga mana shunaqanki pasportlarni hech qachon berishmaydi.